Aziz opa singillar, sof pokiza ko'ngillar, ko'rib yashaydi dillar, bayramingiz muborak. Sizlar tinch xonadon, farzandlar kular hamdon. Yuring bo'lib sog' omon, bayramingiz muborak. Chiroylisiz guldan ham hech kimsadan emaskam. Sizlar oila jamujam, bayramingiz muborak. Biringiz muliz onam, biringiz aziz opam, yaqinim ammam xolam, bayramingiz muborak. Bu kun sevinchga to'ling, chin qalbdan yayrab kuling. Bu kun o'zingiz seving, bayramingiz muborak. Baxtdan kulsin ko'zingiz, charaqlar yulduzingiz. Deydi o'g'il qizingiz, bayramingiz muborak. O'zingiz uchun yashang, bu kun yumushni tashang. Kiyinib yuring bashang, bayramingiz muborak. Bu kun dunyo kuladi, qalbdan dardlar yuladi. Quyosh porlab turadi, bayramingiz muborak. Sizlar qalbda yaqinlar, ham opa singillar, tark etmasin kulgular, bayramingiz muborak. 8 mart bugun, sizga tilaklar uzun, hayotdan bo'ling ma'mun, bayramingiz muborak.